İkinci Jahon Urushi paytida Sovet askarları va düşman jangchilarining qanday jihozlanganligi haqida hech qiziqib ko'rganmisiz? Endi biz qurolning shakli yoki uning quvvati haqida emas, balki askarlar qanday qilib to'pponchalik bo'lgani va uning g'ilofini qulay joylashgani haqida gapiramiz. Misol uchun nemis askarlari g'ilofli to'pponchani chap tarafdagi kamariga bog'lab qo'yishgan. Sovet zobitlari esa uni o'ng tomoniga to'qishgan. Ushbu farqning mohiyati nimada? Nega nemis askarlari chap tomonida, sovet askarlari esa o'ng tomonida to'pponcha osishi to'g'risida juda ko'p sonli norasmiy versiyalar mavjud. Foydalanuvchi tajribasining eng mashhur versiyasi bu qulaylik. Ko'p odamlar g'ilofning yon tomoni tasodifan tanlangan deb o'ylashadi. Biz esa ushbu savolimizga javobni tarixdan izlaymiz. Sovet armiyasida zobitlar formasidagi g'ilofning joylashuvi otliqlar an'anasi bilan Rossiya imperiyasi davrida o'rnatildi. O'sha paytda askarlarning asosiy quroli qilich edi. 19-asrda ofitserlar to'pponcha ishlata boshladilar. O'sha vaqtda askarlar qilichni o'ng tomonlariga to'qardi. Keyinchalik qulaylik uchun uni chap tomoniga ko'chirib, o'rniga to'pponcha ildilar. Shu bilan sovet askarlarining to'pponcha joyi o'zgartirilmadi. Nemis askarlarining to'pponcha joyi ham otliq urf-odatlariga asoslanib o'rnatilgan. Sovet askarlaridan farqli o'laroq, nemis askarlari biratola to'pponchaga o'tib, qilichini tashlaganlar. Biroq jangovar holatlarda g'ilofning joylashishi unchalik muhim emas edi va deyarli barcha nemis zobitlari nizomga qaramay g'ilofni o'zlari uchun qulay qilib joylashtirishlari mumkin edi. Aziz tomoshabin, videoni so'ngida sizga o'zimni shaxsiy vlog kanalimni tavsiya etaman. Ushbu kanalda men, ya'ni Ustalqin admini haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lasiz. Kanal silkasini opisyanida qoldirib, barchangizni shaxsiy kanalimda kutib qolaman.